Dostlar, bugün vokzal hududidan yangi domlardan tur xonalik kvartirani obzorini qilamiz. Korobka holatda turibdi. Korobka chiqaring deganlar juda ham ko'pchilik tashkil etdi ko'pchilikda. Kommentariyada shu so'z ko'p bo'ldi. Uyimiz yo'l ustida joylashgan novostroyka. Hozir bitta domni ko'chadan tashqi tomonini ko'rsatamiz. Mana bitta domni fasad qismini ko'rsatib o'tamiz. Demak, buni birinchi, ikkinchi qavatlari magazin, uchinchi qavatdan boshlab kvartira hisoblanadi. 6 etajli dom. Mo'ljal bu yerda Saodat restorani do'stlar, shundoqona Saodatni oldida joylashgan. To'rxona 148 metr kvadrat do'stlar. Hozir kirib ichkari planirovkalarni ko'ramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalda mehmonlar albatta podpisasi tugmasini bosib qo'yishingiz sizdan chiqmasin. Qani ketdik, ichkarini tomosha qilamiz. Obunachilar 4-chi etaj bitta podizni ko'rsataman, chunki podizimiz ham ikkita kvartirani joyini egallab turibdi. Mana ko'rishingiz mumkin, juda ham katta podiz. Demak, bitta podizda hozir ko'rsatib o'taman, nechta kvartira joylashgan. 1, 2, 3ta kvartira atiga. Mana bu yerda hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan xonadonimizni kirish eshigi bo'ladi, u yoqda qo'shnilarning ikkita eshigi bor. Remontlar bo'lgan. Bir ust chatka, devorlar kosmetikada. Bitta minusi lifti yo'q bu domda. 6 etajli dom. Pastki 2-chi etajigacha magazin qilingan. 1-chi, 2-chi etaj magazin. Ichkariga kiramiz. Bismillahir rahmonir rahim. Do'stlar, uyimiz 148 metr kvadrat umumiy maydoni. Buni bemalol 2 ta kvartira qilsa bo'ladi. Korobka holatda qora shuvoqlar, zatirkalar bo'lgan, oyoqtaglari stashka qilingan, kanalizatsiyalar ulangan, svet kirgizilgan, gaz ham kirgizilgan. Qolgan remontlarini qilib olish kerak. Hozir planirovkasini tomosha qilamiz. Demak, bu uyimiz 4-chi etajda joylashgan bo'lib, 6 etajli bino yo'lni ustida joylashgan. Bu yerda sanuzullarimiz razdelni tushyapti. Bitta kladovka uchun ham joy bor mana bu tomonda. Mana bu endi kladovka bo'ladi. Xonalar faqat bir tomonga qaragan, ko'cha tomonga. 1, 2, 3 va 4. 4 ta xonasi bor. 4-chi xona juda ham katta bo'ladi. Zalga mo'ljallangan mana bu xonamiz. Mana. Xol qismini tomosha qilishingiz mumkin. Juda katta xol qismi. Xo'p. Bu uyni bo'lib sotish imkoniyati ham bor. 2 ta kvartira qilib chiqarsa bo'ladi, ya'ni 2 ta 2 xonali kvartiraga aylanadi. Bu qanday bo'ladi? Bu mana shu yerdan mana stack bor, ya'ni regl bor, mana shu regldan teng o'rtasidan yopiladi. U yoqda 2 ta xona, bu yoqda 2 ta xona joylashadi. Kirish eshigi esa bu yerda o'ziniki qoladi. Mana bu tomondan yana bitta eshik ochiladi. Bu yerda podizda joy bor, bu yerdan eshik ochish uchun. Mana shu joydan bitta eshik ochiladi 2-chi kvartira uchun. Endi xohlaganlar bo'lib olsa bo'ladi, xohlamaganlar yaxlit mana shunday 4 xonali kvartirani sotib olish mumkin. Hozir deraza romlarini ko'rsatib, ko'chani ko'rsataman bu uyimiz qayerda joylashganligini. Shundoqqina yo'lni usti Saodat restoranining ro'parasi bo'ladi. Mana ko'cha, Rudaki ko'chasida joylashgan. Demak, to'g'rimizda Saodat restorani, hozirda ko'rsataman. Mana. Bu yoq esa vokzal bozori, u tomonda mana parkka kiradigan ko'cha ham bor. Mana shu yo'limiz ustida joylashgan yangi dom, 6 etajli dom. Bu xonadonimiz 4-chi etajda joylashgan. Kadastr hujjatlari bor. Narxi esa 6 million so'm 1 metr kvadrati. Yana savdo qilinar ekan, bu oxirgi baho emas, 6 million so'mdan tushib beriladi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilamiz, fikr va takliflarni kommentariyada yozamiz. Videoni qo'llab-quvvatlaymiz do'stlar, har doimgidek like, kommentariyalarni portlatib zo'ridan yozamiz. Hammaga katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.